Avtokim Zubada, xudo xohlasa, Cobalt mashinamiz bitta. Assalomu alaykum rahmatulloh barakatuh. Akalar, xudo xohlasa, bularga qilib bergan ishlar: oldi, orqa сиденье Malibu bar. Mana, ko'rsanglar bo'ladi. Elektron ручник lari bilan birga и toza AMG сиденье qo'yib berganmiz. Bitta алькантара li bo'ladi ikkita yoni, боковой поддержка, полный full комплектация. Сиденье управление кнопка yoniga bellanishadi, обогрев lari bor. Плюс ikkala taraf oyon tagi chiqadigan. Xudo xohlasa, orqalarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Bemalol sig'sa bo'ladi. Bu yoqdan mana Malibu bar. Чётко chiqqan, xudo xohlasa. Videoda qo'ldan kelguncha olamiz. Без зазор, зазор lari ham yo'q. Без монтаж даже, akalar. Ko'rsanglar bo'ladi. Xizmatlar bo'yicha Avtokim Zubaga murojaat qilaveringlar. Сиденье оптом narxlarda, sabab birinchi qo'l. Xudo xohlasa, чётко установка lar ham qilib beramiz. O'tirganlardan bemalol shunda o'tirib mazza qilib ketsanglar bo'ladi. Ish jarayonlari bularda bitta. Сиденье управление кнопка yoniga qo'ydik mana. Xizmatlar bo'yicha bemalol murojaat qilinglar. Avtokim Zuba sizlar bilan. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.